Hafız bilen bilesin. Oynanırsındır bir dakika. Nakla gireyim, oynayasın gireyim. Yok, hayır, şimdi. Konuradır, yap ki istin. Uşla oturur orası benim. Şimdi. Mane. Ben konunun doyrası, onun doyrası da işini bilemem. Konunun doyrası da işinizi kıvıl değil, siz bilensin şunu. Hamma narsani ko'rib, hamma narsa joy-joydaligini ko'rib turib, shu sizni endi oldin ko'rmak ko'rishmaganmizmi? Balkim ko'rgandirsiz meni, menga nisbatan qasdingiz bordir. Meni qo'layapman. Endi ko'ryapman. Sizni tanishtir deydi misolim. Siz falanchib tushuncha, siz eshmatdan tanishtir. Ha, siz eshmatib toshmasiz misolim. Men unga qarab, yo'q, toshma, endi misolda. Bu yerda bo'lma eshmat toshma. Meni ota-onam qo'ygan ism bor. Chala prava pavita stali kali balam balam betam buchanga tunga mahali panda matta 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 manni nada vada marva yamchuk Kaan sıra oran katırttı? İnspektör Xolmurodov. Hoş. Hücretleriniz var mı? Hücretler var. Pardon seni. Tak sabah. Hücretleriniz tekşiriz maksadı. Reyd öyle. Üçünü sorgun. Preçina sonovki. Znaç? Proverka dokumenti? Da. Yaxşı. Yok mu nasıl çıkıyor? Ha? Yok mu nasıl çıkıyor? Tek, skeçler bozuldu. Nasıl soğuktu konuları? Ana arkadaşım pul yazdı. Sen ne yaparsın? 2000 verilgen vakti 2012'de 2020 yılı geçe. Yaşlıydan eken aslında. Kanaka hücretle kızıktır yaptı sizi. Ne? Kanaka hücretle kızıktır yaptı değil mi? Benim hücret kızıktırmaydı. Avto transfer borsasına teşkil edilen transfer borsasını kaydetiş kohnamayız. Haydavçılık kohnamayız. Sigorta polisiz. Yaxşı. Avto maşini iş onuşlama bilen başlarsanız iş onuşlamayacak. Böyle tamam. Son mu? Son rahat gel buluşun bakalım. Transfer borsasini qayd etish uchun qo'llanishda haydovchilik guvohnomam. Majburiy sug'urta polisi. Ishonchnoma. Bor. Аптесканы... Импланты и дейли, да? Мальчик. Юкляйну тюрем, аке? Майлам, стали ордам тумесим. Бор ликин, виску из бор. Берем, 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 Ha. Hozircha xolis kerak emas. Men sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirsam. Yoki men bosh tortsam. Siz qo'l qo'yishdan bosh tortdingiz. Ha, tushundim. Bo'l. Holatda men ismingiz kim? Xolmurodov. Ismingizga e'tibor qilmang. Vali aka, bo'ldi, tamam, beraman. Qarachi. Men tushib o'tirmayman. Sizning kantingizda bo'lish kerak edi. Voy-voy. Alimni chet eldan ko'rasizmi birdan? Yo'q. Eşit hoş da, üstüne eşit hoş. Mayın, mayın, kur ola sözüz. Mayın, talep kılar. Gül diyor, gel kuzun kuma söyle. Ne, şu kursun mu gül? Gül de şeyde kuruna turup çıkayla ki. Gül de, kut. Oh, sazam. Mayla, mayla, mayla. Mayla ki. Gel buluşun kumas. Mayla, ben kursan mı? Hama narsa bu ki. Xonun doirasida bo'lsin. Men xonundan tashqariga chiqqanim yo'q. To'ppa-to'g'ri. Xonundan doirasi, xonun doirasidan tashqariga chiqmaylik. Hamma narsa bor sizga, yetarli hamma narsa bor. Oting jug'itib ko'rsin. Siz endi ayib qidiryapsiz menda? Ayib qidirmayapman. Sizga munosabatingizga nisbatan men munosabat bildiraman. Yaxshi, yaxshi.
Ман баки. Ман узунде. Габди истин. Ортак Холмурадов. Узбекистан Республикасы Конституциясынын 29-чи моддасыдан хабарыңыз барбы? Кайсы моддасыдан? Узбекистан Республикасы Конституциясынын 29-чи моддасыдан. Har kuni modda o'qishga vaqtim yo'q. Rahmat. Ana endi men sizga bitta narsani tushuntiray. Olib o'qib tanishtira olasizmi shu narsa bilan meni? Albatta, albatta. Mana buni jigit deydi mana buni. Bilat, hamma narsa bor, lekin borligi qarang, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining gapni eshiting. 29-chi moddasida bor-ku, 29-chi moddasida. Aytilganda, har kim degan o'zi xohlagan narsasini o'rganish, uni misol suratga olish, taqdim nima qilish, kuzatish mumkin degan joyi bor-da. O'zi uchun degan joyi bor. Ha, yangi qonunga o'zgartirish kiritilgan xabaringiz bormi? Video tasvirga tushirishingiz mumkin, ichki ishlar vazirligi tomonidan. Faqat davlat sirlaridan nima degan joyi bor. Siz video tasvirga tushirish o'zingizni himoyalash uchun. Tushuntirdimmi? Siz nemchangiz bilan ana u zinakingizni ko'rsatdingmi bo'ldi akajon? Zinak bor, gapni eshiting. Faqat bo'ldi, zinagim bor. Faqat meni qarang. Mani mashinam to'la yukda, hozir mani yukim bor. Mashinam yukligi uchun sizga shunaqa sizga tartibda yuk ortish mumkinmi sizga? Ha, nimadan oynadan ko'tarib yormaganman, shuning uchun. Emanni shunaqa qilganman. Oynani olib turing siz. Nima qilganlar deb tushunasiz. Mana ko'ring. Oynadan borku mana ke patologgacha qilishim mumkin emas. Men ularni juda bitta gap aytay, gapni eshiting. Polmurodov, gapni eshiting. Mana ke shunday pol orqadagi nima bor, nima yo'q, orqadagigacha mana ko'rinyapti. Shuning uchun mana shunday qilib ortganman. Spetsial mana bu perigoroz bo'lmasligi uchun bemalol ortganman. Perigoroz qilganimda bemalol odam bo'lsam bo'ladi. Sizga buni mana bu yerda menga yuk ortish degan joyni bitta taqdim qiling. Unaqa narsa yo'q bunda. Yuk ortayotgan narsa emas. Oynada deganmi? Ha, yengil degan. Nimaga siz buni yuk oynadan yuqoriga oynadan yuqoriga ortmaganman. Oynadan yuqoriga ortmaganman. Siz buni bir ko'ring buni. Men ko'rib o'tiribman. Mana kamera bor. To'ppa to'g'ri, sizda ham bor kamera, to'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Bu narsa perigorozga kirmaydi, bu birinchidan. Oynadan yuqori ortish mumkinmi siz? Oynadan yuqori ortilgani yo'q, yaxshilab qarang. Siz yaxshilab, men orqadagi odamning ichidagi narsani ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi sizga? Yo'q, bu odamni men hozir ko'rdim. Yo'q, to'g'ri qildim. Men bo'lsa, komandir Xolmurod, men achkim bo'lsa ham, achkim bo'lsa ham, normalni ko'rinyapti. Siz yaxshilab nima ko'rinchi? Qarayapman, siz bitta tushib o'zingiz qarashingiz ham. Men bo'lsa, tushmayman. Hammasi normalni ko'rinib o'tiribdi-da. Ana uni ko'rsating. Trigonlik. Nima yo'qotasini ko'rsating, avariya znakni ko'rsating. Bor, u ham bor. Taqdim qiling akajon. Orqada-da yuk tushirishim kerak. Endi majburiyatimiz ku aka, majburiyatimiz. Siz mendan hujjat so'radingiz, men sizga hujjat taqdim qildim aka. Guvohnoma so'radingiz, guvohnomani taqdim qildim aka. Qonun doirasida deyapsiz, qonun doirasida eshitdim, ko'rayapman. Hurmatli haydovchi. Ha, mayli, gapni eshiting. Menga o'sha narsalarni ko'rsatish kerak degan qonunni menga ko'rsatib bering. U narsa bor-ku, gapni eshiting. Siz ham shu gapni aytgansiz, siz ham boshqasi ham shu gapni aytgan. Men bor-ku, mana bu narsamni, nimani, tex pasportimni nimadan o'tishda nima qilganman, hammasini ko'rib olgan. Tushunyapsizmi? O'sha narsani o'tishimda. Avtobus qo'yib olsa yo'lda. Yo'lda qoldi mana uni. Lopsdan chiqib ketdi. Loyim unday bo'lmasin. Mashinamda shunday bo'lmasin. To'g'ri. Siz nima qilishingiz kerak? Zinaki bo'lishi kerakmi, nemchangiz bo'lishi kerakmi? Bo'lishi kerak. O'zim uchun bo'lishi kerak u narsa. O'zim uchun bo'lishi kerak, o'zim uchun bor. Shuni hozir bitta menga ko'rsata olasizmi? Ko'rsata olaman, ko'rsatishga, lekin aytaman, yukim bor deyapman sizga. Yukni men endi tushirishim shartmi endi? Ha, shuni tushiring aka. Ilojimiz yo'q buni, xizmatchi deydi aka. На принципе тез. Мен хаётта. Эх, сиз хаёттаман, сиз закон на принципе тезсиз. Ишимни оқишади. Мана тутиб турди, чиқади. Запаси керакми, запаски? Йўқ, менга запаска кирмай керак, запаска. Запаска керакми, мисан?
Qolmurod, kelinizni bir joyga ketib qolyapti. Hamma narsa bor, joy-joy hammas. Buni bunday normal tushuntirib bersangiz, albatta. Bitta gap, kechirasiz. Oynasi nima? Ko'rmaysiz turadi, mana bu tashkil. Men ham yo'q qolib qolganim. Siz xursand emas, siz bilan bor-ku, o'shanda Mana bu yerga hammasi ketyapti. Ko'ryapman. Birinchisiga to'xtatish sababi dedim. Keyin nima bo'ldi tushunmasiz, balkim rus maktabda o'qigandirsiz. Yo'q, misolda. Keyin aytdim, pritsina astonov kerak. Ko'rsatasizmi? Kim pritsina astonov kerak? Avarendi znak ko'rsatamiz. Aga ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Qo'lroq, lekin yaxshi emas, yaxshisiz qilmayapsiz-da hozir. Nima qilib o'tirgan joyimga bor-ku, shosh o'tirgan joyimga. Meniki, aka, mana bu bor-ku, mana bu. Shu bor-ku, mana zinak bo'ladi, mana shu mana qizil zinak. Ko'ring meniki. Men borib engashib ko'rishim kerak. Engashmang meniki, shunday ko'ring meniki. Xohlaysizlar, tilaysizmi? Oynani shunday dedik. Nima qila beraymi? O'lmaysin bo'ladi. Yo'q, menga. Yo'q, endi. Qo'mirodi, gapni eshiting. Moddiy zarar borib o'tkazib kelishingiz kerak. Tushunmadim. Moddiy zararingizni qilishingiz kerak. Endi bir yo'q, bitta gap. Mana narsa bor-ku, mana narsa mening mashinam. Xohlasam mana ochaman, xohlasam men sherda sizni yo'paman. Misol, ha. To'g'ri, mulk meniki. Endi bitta gap aytay. Mana bu yerda senga ketyapti, men sizga nisbatan qasddan yoki biror nima qildimmi? Oynasini sindirdim. Men oynasini sindirganim, mana uni eshikni yopyapman. Men mana bu yerdaman. Uyali aloqa. Siz bu uyali aloqangiz. Sizni mashinamni oldiga gapingizdek. Mashinamni oldiga nima qilasiz? Yopishib o'tirib. Sal 2 metr yoqda o'tirsangiz ham eshitaman. 2 metr yoqda asfalt bor. Asfalt emas. Mana bu tarafda, bu tarafda, bu tarafda. Sizga mana bunday o'tirishim shart emas, to'g'rimi? Meni chaqirib ko'r deyapsiz-ku buni. Yo'q, bundan oldim bo'lyapti. Bundan oldim bo'lyapti. Bundan oldim bo'lgani yo'q. Bundan oldim bo'ldi. Yo'q, to'xtang. Vallaki, to'xtang, gapni eshiting, gapni eshitaman aka. Nima qilay? Stiklarga 10 ming so'm turadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Men sizga 10 ming so'm berishim mumkin, lekin buni siz o'zingiz qo'llab o'kib berishingiz kerak. Bo'lmasa, mana shu yerda ustuni chaqirtiramiz. Shuda usta kelib qilib beradi. Gapni eshiting, bo'lmasa, Pavratskiy uzr so'rayman, mana shuni singani uchun uzr so'rayman. Maylimi? Mayli. Bexosdan sindi, uzr so'rayman, bo'ladimi? Sizning mulkingizga men moddiy zarar yetkazdim. Yo'q, yo'q, yo'q. Moddiy zararni siz yetkazasiz, to'g'rimi? Lekin chaqirasiz, shega sheda bizdikini to'g'irlab berar ekan. Men sizga oxlotlayman. Bo'ladimi? Menga qarang, gapni eshiting, to'xtang, bu yoqqa keling.
Baka ki. Neşten? Hani sindirgenimde o. İspatla vereyim miyim ya? Mi sindirgenim yok telefonunuzu? Tuttu ya, videoda turup. Mi sindirgenim yok. Bir kulümge aldın mı telefonunu? Videoda turup. Kulümge aldın mı telefonunu? Ben videoda olayken Mehmet'imde siz bagajda açık olup yok yapsa sindirelim. Telefonunuzu kulümge aldın mı? Telefonunuzu kulümge aldın mı? Uçakları sakit verelim. Telefonunuzu kulümge aldın mı? Orada zararlı komplek. Bitti yaptı. Valaki, Xol Murodov. Vaqtim bemol olmayman. Meni kim sindaga? Maylimi o'tiraveraman. Vaqtim bo'ldi, tamam, o'tiraveramiz. Qani nima bo'lgan? Oz. 14 minut bo'lyapti. 1 minut vaqtingiz qolyapti. 13 minut qo'yibarsiz kerak menga. Menga taqdim qilmayapsiz. Men sizga hamma narsani taqdim qilaman. Menga nimchangizni taqdim qilaman. Nimchangizdan boshlab hamma narsani taqdim qilaman. Nimchangizni taqdim qilaman. Nimchangiz. Hamma narsani taqdim qilaman. Nimchangizni taqdim qilganingiz yo'q. Nimatlar edi o'zi? Men suv olib. Hamma narsani taqdim qildim deb. Zot, hurmat qilingiz, bilasizmi menga nisbatan? Menga nisbatan hurmat qilmayapsizmi? Siz menga nisbatan telefonimni, ekranni sindirding deb hurmat qilganingiz bilasizmi? Mana bu yerda turibdi urganlaringizgacha. Xo'p, urganimgacha to'xtang, gapni eshiting. Telefon gapni eshiting. Mana bu yerga ketyapti, siz mendan bo'lku. 1 metr uzoqdasiz, bilasizmi shuni? Men sizni ta'zi qo'lingizga bo'lku, qo'lingizga, telefoningizga qo'lim uzatganim yo'q, shuni bilasizmi? Mashinani achiqlanib yo'qlayapsizmi? Kerak bo'lsa, tepaman mashinani. Tushunyapsizmi? Kerak bo'lsa, tepaman, misol. Yopdim mashinani, yopdim. Hech qanday qarshiligim yo'q. Yopyapsiz. Endi bitta gap. Ehtiyotsizlik qilish kerak. Valla aka, gapni eshiting, siz o'zingizni majburiyatingizni bilasizmi, bilmaysizmi? Men majburiyatimni bilaman, bilmasam ko'chada turmaymiz aka. Ha, bekorga nimani bermayman. Do'stlar, o'tmasa ham. Nima bunga kelib turib yopishyapsiz? Nimaga yopishdim? Mashinga yo'p, hozir mashin misol yurib ketsa, oyog'ingizni bosib ketsa nima bo'ladi misol? Masalan, hali yurishgada uni rushniga ishlar mashinaga. Zakonni, sab bo'lmasa bo'lku. Nimadan o'tmaydi? O'tmaydi, bo'lmasa bo'l, mana ko'ring, o'tmaydi, to'g'rimi? Ha, rahmat. Shu uchun sizga aytayapman. Salgina yo'l harakati xavfsizligi xodimi o'zini distansiya saqlab o'tirish kerak, o'sha narsani bilasizmi? Men mana hozir distansiya saqlamayman. Nima distansiya saqlamayapsiz? Siz chaqirib ko'rsatyapsiz menga. Nima distansiya saqlamayapsiz? Men chaqirib taqdim qilinganman. Men sizni ko'rsatdim hamma narsani. Ko'rsatganingiz yo'q. Sal xudoga qarab ish qilish kerak. Xudoga qarab ish qilyapmiz, lekin siz qaramayapsiz. Hozir telefonimni telefoningizni singaniga men ishonmayman. Men ishonmayman men. Shuni sizning mashinangizga singanini ham takrorlab beraman. Qiling davom. Chaqiring, ekspertizani chaqiring, davom. Mana bu yerga ustuni chaqiramiz. Men pritsionni chaqiraman. Nima uchun men chaqiraman? Kim sindirdi? Javob beraman. Kim sindirdi telefoningizni? Nimchalik tuhmat qilmaysiz? Maylimi? Tuhmat qilmang. Nimchalik ko'rsin. Tuhmat qilmang deyapman. Endi bitta gap. Bu narsa bo'ldi. Bu narsa bo'ldi. Bu narsa bo'ldi. Mumkin emas, bilasizmi? Siz olishingiz mumkin emas. Nimaga mumkin emas? Siz nima deganda bo'ldi? Davlat to'damiz. Tushunyapsizmi? Sizga mumkin. Menga mumkin. Sizga mumkin bo'lgan narsa. Men ham o'zimni himoyalash uchun olib qo'yishga mumkin. Ha, mayli. Xo'p, mayli. Lekin o'sha narsa mumkin emas sizga. Nimchangizni taqdim qilasiz? Hamma narsani taqdim qilaman. Nimchangizni taqdim qilmadim aka. Nimchani oldi shunday ochsangiz ham nimchani taqdim qilaman. Men sizga aytayapman, yukdi deyapman. Takida hammasini ko'rsatdim, takigacha o'p ko'rsatdim deyapman. Tushunyapsizmi? Shu tayiga kelganda bagajni yopib o'rayapsiz. Bagajni sindiryapsiz. Nima? Bagaj tayiga kirmang. Kirmayapsiz. Kirganim yo'q, olib kirmasdan turibsiz. Nima kiryapsiz? Qallarni qisasiz balki. Nima kiryapsiz? Nima kiryapsiz? Men mashinada turibman. Bagaj tayiga nima kiryapsiz? Men bagaj tayiga kirmadim. Xol Murodov. Gapni qisqa qiling, gapni qisqa qilingdagi bo'lekon eshitib ko'ring. Hamma narsani dorimgacha, hammasini jugutgacha, kerak bo'lsa shpresimgacha hamma narsani ko'rsatdim. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Nimchangizni. Hamma narsani ko'rsatdim. Nimchangizni ko'rsatdim. Dislokatsiyani ko'rsatdim. Dislokatsiya degan narsa yo'q bizda. Dislokatsiyani ko'rsatdim. Dislokatsiya degan narsa yo'q bizda. Nimaga endi unaqa? Aytgan gapingiz, dislokatsiya degan narsa yo'q. Xo'p. Siz menga nimchangizni taqdim qiling. Ko'rsatingchi. Bu yerga o'zi o'tirishga, bu yerga o'tirishga sizga nima bormi? Nima bormi? Dislokatsiya degan narsa ham yo'q. Siz menga anavni aytgan gapingizga. Takrorlab aytsangiz. Nimchangizni taqdim qilib qo'ymadingiz uchun. Mana siz yomon narsani taqdim qildim deb. Taqdim qilmadi demak. Taqdim qilmadi demak. Nima nega? Men sizga aytyapman, hamma narsani tushirdimdagi taqdim qildim deyapman. Takda deyapman. Yo'q, hali ishni mana siz mana shu holatda turibdi hamma narsa. Mana shu qanday boya boshida qanday bo'lgan bo'lsa shu holatda turibdi. Ishlab o'tiraverasizmi? Ha? Ishlab o'tiraverasizmi men ham?
Kimdan? Mani. Men qonuniy doirasida, qonun doirasida ishimni qilyapman. Qonun doirasida ishingizni qabullaysiz, bilasizmi shuni? Nima qildim? Qonun doirasida ishingizni qabullaysiz, men sizga nimani qabullim? Men qo'pollik qildim, hurmatli haydovchi. Menga nisbatan bor-ku, siz menda qasdingiz bormi? Men sizni nima meni, nima meni ketishimga qarshilik qilyapsiz? Men sizni hamma narsani ko'rib, nima qarshilik qilyapsiz? Tex pasport, ishonchnoma, ha, haydovchilik guvohnomasi, sug'urta, hammasi. Kamchiliklarni ko'rsating bo'ldi. Kamchilik yo'q. Nimchangizni ko'rsating. Hammasi, hamma narsani ko'rsating. Nimchangizni ko'rsating. Esin, nima uni qilurasiz? Nimchani ko'rsatsam, zapaska balondi. Nimani ko'rsataman? Nima? Demokratiya ko'rsataman. Sizga nisbatan yo'lda qolmasam. Yo'q, yo'lda qolib ketsam, misol nima bo'ladi? Yo'lda qolib ketsam, balon yorilib qoldi. Ha. Balon yorilib qolgandan keyin siz so'rayapsiz, hali zinak so'rayapsiz. Ha. Ko'rgandan keyin birov sizga nisbatan to'xtaydi, yordam ko'rsatishi mumkinmi? Asi demokratdan kerak bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ha, uni ko'rgandan keyin to'xtaydimi sizning oldingizga? Nima bo'pti bu? Kulgilar so'rayapti. Aka, kulgili narsa bo'ladi. Gapni eshiting. Mazaq qilyapsiz. Tushunmadim. Mazaq qilyapsiz. Mazaq qilish bo'ladi-ku, bas. Mazaq qilish boshqacha bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? To'g'rimi? Mazaq qilish boshqacha. Mazaq qilgandan keyin o'zingiz bilasiz, boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi-da, mazaq qilish juda boshqacha bo'ladi. Kulyapsiz-ku o'zi odamni bir mazaq qilgandek. Odamni siz o'z menga nisbatan qo'pol gapiryapsiz. Men nima baqirib gap, nima baqirib gapiryapsiz, nima yapman? Kelyapti, mana bu tomondan shovqin kelyapti quloqimga nisbatan. To'g'ri, nima uchun nima yapmanmi men? To'g'rimi? Nima uchun baqirib gapiryapsiz, nima yapmanmi? Men sizga nisbatan baqirayotganim yo'q. Siz eshiting deyapman, prosta shovqin so'rondi. Prosta sizni qilayotgan ishlaringizga kulgim kelyapti-da. Tushunyapsizmi? Hamma narsani hamma narsani ko'rib, kulgili narsa bo'lyapti. Hamma narsa joy-joydaligini ko'rib turib, shu sizni men oldin ko'rishmaganmizmi? Balkim ko'rgandirsiz meni. Menga nisbatan qasdingiz bordir. Bilmay qolyapman. Men endi ko'ryapman. Yo'q, bilmay qolyapman-da. Men endi kelyapman bu yerga. Bilmadim, hozir Toshkent. Birinchi marta kelyapman. Hozir Toshkentdan kelyapman. Shuncha joydan 500 km joydan kelyapman. Hammasi tinch, oq yo'l tilayapti, dokumentni ko'rdi, hammasi joyida. Shunday. Hozir bu yerga kelyapman, dokument ko'ryapsiz, hammasi joyida. Shunday. Siz bo'lsangiz yo'q, qo'yib yuborish niyatingiz yo'q, oq yo'l tilash niyatingiz yo'q. Aka, Alimov, yaxshimisiz? Sartamasdan. Sizlar yaxshimisiz? Bormisiz? Yo'q, normalni bizlar. Nimamiz? Hammasi yaxshi. Bu kishi to'xtatdi meni. Xizmat guvohnomasini so'radim. O'zingiz tanishtiring dedim. O'shanga kelganda sizga o'zimni o'zingizni tanishtir dedingiz, misol. Siz palancha pistoncha. Siz Eshmatovdan tanishtirdim. Ha, siz Eshmatov Toshmatsiz, misol. Men unga Eshmatov Toshmat endi misolda. Bu yerda bo'lmay Eshmatov Toshmat. Meni ota-onam qo'ygan ism bor ekan. Nima kamchilik? Shuning uchun gapni eshiting, men kamchilik izlamayapman. Nimaga Eshmatov Toshmat deganingiz? O'yirim bo'lishim uchun gapni eshiting. Xizmat guvohnomangizga ishonaman. Siz mana tex pasportim bor yoki mana haydovchilik guvohnomam bor degan gapga ishonmaysiz, to'g'rimi? Mani ko'rib turib ishonyapsiz, to'g'rimi? Shu uchun men sizni xizmat guvohnomangizni so'radim. Shtabi mana shu Xolmurodov Vali haqiqatdan ham yo'l harakati xavfsizligi xodimi ekanligini bilish maqsadida. Hamma narsani ko'rsatdim, prosta o'sha narsa bo'lyapti. Mana 23 minutdan beri mani vaqtim nima o'tiribdi, bilmayman. Men o'ylayapman, yo'q. Xolmurodov, gapni eshiting. Men sizga narsa, hamma narsani ko'rsatdim, men o'ylayman. Gapni eshiting. Men o'ylayapman, menga nisbatan sizni qasdingiz bor degan fikrga kelyapman. Men sizni endi ko'rib turibman. Men nima aniq qo'yib yurishimga yo'l qo'ymayapsiz. Men nimaga yurib kamchiligingizni bartaraf qiling, keyin oqlil aka. Borku, siz o'zingizni majburiyatlaringizni yaxshi bilmayapsiz-da, tushunyapsizmi? Mening majburiyatimda ko'p narsa bor aka. Ha, siz bilmayapsiz. Yana aytyapsiz, telefoningizni siyomga qimmat. O, bitta qimmat qilyapsiz. Siyomga qimmat degan so'zni ishlatmadingiz. Ha, hammasi yozilgan. Ha, shunday. Ijtimoiy tarmoqqa o'zingizni himoyalash uchun dedim. Shuning uchun men aytdim. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini ko'rsatdim. 29-chi moddasini bilasizmi degan joyiga mana endi davlat odami men undan boshqa qilayotgan ishim yo'qmi degan javobni beryapti-da. Oddiy narsa. Qaytarib yana faktordan ko'rishingiz mumkin. O'shanaqa javob bo'ldi, iltimos ko'rsatib bera olasizmi dedim. Agar dedim, meni har kunga men jinoiy javobgarlik to'g'risidagi ma'muriy to'g'risidagi har kun kitob o'qimayman dedim sizga.
Men sizga to'ppa-to'g'ri tushundim sizni, tushundim. O'sha narsani hozir nimamiz, razgovorimiz tugasin, o'qitib ko'rsataman sizga. O'sha narsa yozilganda, men xohlagan misol nimamni olib, misol ijtimoiy tarmoqqa kerak bo'lsa, joylashtirishim ham mumkin. Joylashtirishga haqqi bor. Lekin, men o'sha gapni esting, valaka, men o'sha narsani qilmayman, bu narsa. Ekomiz o'rtamizdagi mabodo, siz menga hozir protokol tuzishingiz mumkin, o'shanda erta sudga nimaga kerak bo'layotgan narsa ekomizni mezunnamiz dedi-ku. Sizni himoyalash uchun. Rahmat. Siz ham shunday qilyapsiz. Shu uchun olinyapti. Bu narsa menga bor-ku. Bir so'mlik non bermaydi, pul bermaydi, menga kerak emas. Просто o'zimni himoyalashim uchun o'zimni siz hozir mana bu kishi bor. Mana guvohim ham bor meniki. Xotinim ham bor, guvohim ham bor, lekin xotinimga rahmat. Xotinim, o'zimni xotinim guvohlik qila olmaydi. Sizga nisbatan menga nisbatan guvohlik qila olmaydi. Shu maqsadda men siz to'xtatishingiz bilan shundaygina mashinani mana yer nimasiga qo'yib, sizga qarshi ko'rsatmadim. Yo'q, siz sizga nisbatan qo'rqmadim. Men sizdan xursandman. Normal razgovor qildingiz, просто men sizdan qilgan aybim desam ham bo'ladi. Mayli, lekin u ayb emas, men o'zimni majburiyatimni bilaman. Mayli, xey, o'sha ayb ekan siz uchun. Shu aybim uchun sizdan xizmat guvohnomangizni so'raganim uchun siz meni hozir nima qilyapsiz? Hamma narsani ko'rsatyapman. Muammo bo'layotgani ushlab o'tiribdi meni, bilmayman. Men iltimos, menga javob beringlar, men ketay. To'g'risi gapdi. Men hamma narsani ko'rsatdim. Kerak emas-da. Olmurod, kerak emas. Meni siz aytdingiz-ku, meni vaqtim ko'p dedi. Siz meni shuncha vaqtimni olganingizga ertaga turib bersangiz bo'ldi aka. Men ham endi bitta gap, to'xtang, tushundim. Men bor-ku. Men sizni vaqtingizni olmayapman. No, aksincha, siz meni vaqtimni olyapsiz. O'sha narsani bilyapsizmi siz? Просто menga o'q yo'l tilang, sizga ishlaringizga omad tilayman men. Men ketay. To'g'risi gap. Endi o'q yo'l tilamasangiz ham Xudodan so'rayman. Hazrat Davud payg'ambar pirlari qullasin deyman. Siz texnikada yurasiz-da mana. Ey xudoyim, yo'lim oq bo'lsin deymandan ketaveraman. Siz kelgan paytingizda remontim bor edi. Hazrat Davudning ruhi ursin deng bo'ldi. Mana sizga o'qiyot. Endi bitta gap. Gapni eshting. Xo'p, mayli. Yo'q, gapni eshting. To'g'ri. O'sha narsani ham aytishim mumkin, lekin gapni eshting. Sizga o'qiyot shu boran, shu gap boran. Gapni eshting. Siz bor-ku. Eshitib qo'yinglar. Qarang, hozir shunday ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p ko'ramanda, o'shanday vaziyat bo'lyapti. Yo'lda avariya bo'lib o'lib ket degan joylari ham bor-da, gaylan. Siz o'sha narsani aytganingiz yo'q. Aytmang, kerak emas. To'ppa to'g'ri. Ish topib qo'y. O'sha narsa bo'lmasin deyman-da. Alimov, nima? Sog'lik, salomatlik, Qolmurodov. Sizga shunday kelgan pillar remontingiz bor edimi? Men bor-ku, hamma narsam bor-ku, joy-joyida. Tushunyapsizmi? Hamma narsam joy-joy. Men sizga bo'ldi-ku. Xudoni siz qo'shdingiz, Hazrat Davudni siz qo'shdingiz. Hazrat Davud payg'ambarimizni pirlari qo'llasin. Amin. Allohu akbar. Ishingizga omad.